Aka sekinlash. Voy. To'xtating bo'ldi, to'xtating bitta ko'ring mashinani. Nima qilyapti? Tushunmadim, mashinani dabdalasi chiqqanda. Tushunmadim. Hech narsa qilmadi. Voy nima qilyapsiz? Qanaqa qo'rqmasdan o'tib ketdingiz? Sizlarni odamni olib sekin o'tyapti-yu. O'tiring, mashina emas. Ha, nima tinchlikmi? O'tiring. Keling, videoni oxirigacha ham ko'ringlar, hammasini bilib olasizlar. Yo'q, aka, bo'lishi mumkin emas. Точнami, aytavringmi, aka? Aytavring, aka. Akalarim, bu videodan keyin bizlarni haydovchi akalar yomon ko'rib qolishingiz mumkin, lekin xalqimizni o'ylamasak bo'lmaydi. Gentra'ga Mercedes haydovchi atiga 2 million 800 ming so'mga qilib berayotgan ekanlar. O'zbekistonda bunaqa narx bo'lmagan. Aka 2 million 800 mingga nima qilib berasiz? Xo'sh, hadovoyda 16 sanli blok bo'ladi tegida. Hammasini qo'yib beraman. Asosiy udarnisi Mercedes sanli blok bo'ladi. 4 ta usulinli amortizator qo'yib beraman. Chashkasini esdan chiqarmaymiz, usulinli chashka bo'ladi. Burchaklarga kelgan ikkita yangi sharoit qo'shib beraman, okey? Mashina hammasi sunovkasi bilan 2 million 800 ming so'm. Okey, bu Mercedes haydovchi faqat Gentra'gami? Okey, Gentra'ga faqat 2 million 800 ming so'm. Qolgan mashinalarga ham kelishtirib qilib beramiz, okey? Kevrasizlar akalar. Okey, точно hech narsa qilmadim mashinaga. Hech narsa qilmadi, okey. Mashinamga Mercedes haydovchi qo'yganman. O'shaning uchun yumshoq o'tib ketdi. Mashinaga yiqilingan haydovchiga 3 oy garantiyasini ham beramiz. Akalar, bu videoni hamma Gentra haydingan tanishinglar tashlab qo'yasizlar. Videoga like bosish esdan chiqmasin. Haydovchilar taqir-tuqir bo'lib qolgan bo'lsa, sizlarni avtotuningda kutib qolamiz. Sunnat ikam o'zlari doda qilib beradilar.